oldingi darsda shiftga oid bo'lgan stillarni biza alohida paragrafni o'zini tanlab yoki sarlavhamizni klassini tanlab turib tadbiq qildik lekin odatda loyihalar bilan ishlayotganda man boshqacharoq yo'l tutaman va u yaxshiroq yo'li man odatda bazini o'ziga fon family bilan fon s beraman uni nima asosida qilaman bu dars uchun boshqa bir maketimizni ochib turibman bu front end mentordan olingan maket buni o'rniga boshqa maket berilishi mumkin zarurat bo'lsa sizlarga ho'p bu yorda man shriftini qarab chiqaman mana mana bu yerda tepada yozilgan yozuvlarimiz bular noodatiy ya'ni oddiy matn kontent uchun shrift emas bu tepadagi hederimizni shrifti mana bu sarlavhani shrifti undan tashqari mana bunga o'xshagan matnlarimiz bo'ladi bo, bu oddiy biron bir bo'lim ichidagi matnni bildirish uchun yoziladigan shriftlar o'shani shriftiga qarayman bu leksen deka ekan o'n ga yigirma besh bo'lyapti mana keerda pastroqga tushaman mana mana bunga ham o'xshagan joylar bor buni ham qarasam bu ham xuddi shunaqa shrift bunisi ham bunisi ham bunga tushaman o'n besha yigirma besh leksen deka mana bunisi ham leksen deka bunisi ham mana shunga o'xshash oddiy matnda Mat, oddiy matnlarga tadbiq qilinadigan shriftlarimiz bor masalan mana bu yerda ham xuddi shunaqa leksende o'n besh yigirma besh mana shunaqa shriftlarni biza qarab chiqamiz chiqamizda maketdan ko'p ishlatiladiganlarni oddiy matn uchun sarlavhalar uchun emas oddiy matn uchun aynan o'shalarini badiga beramiz misol uchun bu yerda ham lekendeka degani hammasiga ishlatilgan ekan yoki oldingi safargi shriftlarimizda ishlatib ko'ramiz bu narsani bizada uh, open sans oddiy matn uchun robotnd sarlavha uchun edi man fond familyni beraman um, open sanse u bo'lmasa areal u bo'lmasa sanse serif ham yana shriftga oid bo'lgan boshqa xususiyatlarni beraman masalan bu yerda o'n beshga yigirma besh ekan fond saz o'n besh line heidt yigirma uh, besh piksel deyman undan keyin matnni qanaqadir rangi bor mana bu rangni olamanda uni color color colorda berdim keyin matn yozib ko'raman man u matnim bo'lsin matnim bo'lsin masalan uchta le o'ttiztalik oddiy paragraf bo'ladimi o'sha hi o'sha holatni oradi rangini uchta ikki qilib qo'yay o'sha narsani oladi undan tashqari bizada ro'yxatlar kelishi mumkin ro'yxatni ichida to'rtta element lre beshtan bo'lsin bu narsa ham open opensan oladi ya'ni mana mana bu yerda bazigi bergan narsam badiga bergan narsam bunisini o'zini o'chirib tashlaydigan bo'lsam hammasi ketdi agar badiga beradigan bo'lsam stillar ham oddiy ro'yxatlar ham oddiy matnlar bu shriftni meros qilib olar ekan bu qanaqa ko'rinishda bo'ladi desak mana inspekt qilaman man paragrafni tanlasam paragrafni o'zini shriftga oid bo'lgan stili yo'q pastroqqa tushsam u mana inherited from bady deb aytyapti ya'ni bady degan narsadan meros qilib olingan ochaman o'zi ham mana bu narsalarni badidan meros qilib olgan deb aytyapti li undan keyin oddiy yozuvlarimiz hamma hammasi badidagi oddiy matnga oid bo'lgan shrift stillarini meros qilib oyapti bu css o'ziga xosligidan ya'ni vaziyatda bo'ladi ba'zi bir xususiyatlarimizni meros qilib boshqa ichkaridagiroq ichkaridagi elementlarga b bo'ladi ba'zi bir holatlarda yo'q meros qilib olish imkoniyati bo'lganligi uchun biza saytimizni maketiga qaraymiz maketdagi eng ko'p ishlatilgan oddiy matnga bog'liq bo'lgan narsalarni stilini olamizda o'sha stilni badiga beramiz shunda biza nimadan qutulamiz biza birma bir matnni tanlab turib uni mana bu stilni kopiya qilish undan keyin qanaqadir ro'yxat kelib qoladi bitta listni olib turib o'shani joylash keyin bizani qaysidir masalan sayt futerdagi peragraf elementimizga mana shuni joylash bir necha martalab mana shu narsani yozishni uh, ani g'amidan qutulamiz demak shriftlarni oddiy matnga oid bo'lganlarini badiiyga berish kerak biza uni qanaqa qilib topamiz desak maketni aylanib chiqamiz oddiy matnlarnikini topamiz va ularni global tarzda badiiyga berib yuboramiz boshqa matnlarimiz bo'ladigan bo'lsa paragraf ul va boshqa boshqalar uni badidan meros qilib olishadi keyingi darsda biza meros qilib olish o'zi qanaqa ishlash haqida gaplashamiz ssstiga